Aka, bunga hech narsa qilmaydi, qarang. Tezligi ko'rasizlarmi? Akalar, mendan rosa ko'p so'radinglar. Nechiga chiqadi tezligi buni so'radinglar. Sherskami dragilarni olib keldi. Videoga like bostirsanglar, nechiga chiqishini bilib olasizlar. Mana qaranglar, biz hozir GoPro'ni qotirib, hammasini tayyorlagunimcha sizlar kommentariyada yozib ketinglar, taxmininglar nechiga chiqadi deb o'ylaysizlar? Buni 2 kishi ushlash kerak. Yoradi bu. Mana qarang, nima qilib bunga evakuator ovora qilib yuribsan? O'zi kelsa bo'lmasmidi? Aka, bu hali poligonga chiqmagan, nomer taqilmagan, ko'chidiysiz. O'chirdingki manimi hali? Yo'q, gay okalar chiqib qo'yadi buni. Elektromobil degan. Mana qarang, bundan zo'r variant bor. Katta bolalarning o'yinchog'i. Ko'rsataymi? Qanaqa? Ibrohim, bu mashinani yaxshi bilasan. Men haydagan sevimliyim. Voya Free 2025-yilgi modeli. Buni poligonga olib chiqish kerak emas, utilizbor to'lash kerak emas, ekologik sertifikat to'lash kerak emas. Shunda ofitsialniy dilerga borasan, pulni sanaysan, joyida 10 minutda senga shu spravka raspechat qilib berishadi. Mashinani olib to'g'ri gayiga borib, nomer taqib, haydab yuraverasan maza qilib. Kutish shart emas. Okey, eski narxida shuni olib chiqib ketsa bo'ladi. O'zgarmadi. Mana birinchi maydan keyin bozor ko'tarilgan. Sezdingmi narxi? Bu mashinaning narxi o'zgarmadi. Lekin bu taklif cheklangan. Ulgurib qolish kerak. Ibrohim monsterchan duxi yetamikan Voya Free bilan bosishga. Razgonda takka olib qo'yadi. Oldin necha chiqishini bilib olaylik. Men imini men telefonimni o'rnatish kerak. Shu yoqda men tushunmayman. Dragi sizga ulangan. Okey. Okalar qaranglar, GoPro, telefon, dragilarni hammasini qo'yib bo'lganmiz. Opa, baquvvat bo'ldi. Boshladi. 3, 2, 1, go! Bo'ldi bu bo'ldi. Voy onasini esa telefonga ishlatib qo'ydim. Qani. Xudoga shukr, telefonim butun qoldi-ya. Ozgina qoldi sinishiga. Natijasini o'zingizlar ko'rdinglar akalar, nechiga chiqishini. Xo'p, agar mana shu video 50 mingta like yig'sa, mana shu Voya bilan surishamizmi aka? Surishamiz. Bo'ldi. 5 like sizlar bonglatib tashinglar.